biz videoda o'tkazib olib, Instagramda boshqa videolar ko'rayotgan bo'lsak, ertaga qiyomatda Xudoga nima deymiz? Bahonani o'ylab turishimiz kerak. Chunki bir vatandoshimiz, biz muslima opamiz uyini bitkazolmasdan, havo sovib ketganidan qaltirab, yashagani sharoit yo'qligidan qiynalib tursa-yu, boshqa videolar ko'rayotgan bo'lsak, ertaga qiyomatda Xudoga nima deymiz? Bahonani o'ylab turishimiz kerak. Do'stlar, agar biz shunaqa holatga qolmasligi uchun ehsonlayim bo'lsa, tezroq bitkazishimiz kerak. Sentyabrda oxiri, mana oktyabr boshlandi, sovuq tushib ketyapti. Kechalari tashqarida yotadigan holat yo'q. Shuning uchun mana suvoqda o'zi bo'lib turib, do'stlar, yana bitta birlashaylik, ehsonlayim ham 10 ming so'm bo'lsa ham ehson qilinglar. 100 kishi 10 mingdan tashlaydigan bo'lsa ham bitta uyimiz bitadi. Instagramda hamon o'tiribsizlar, ertaga qiyomat kuni shu Instagramda o'tirgan vaqt sarflaganligingiz uchun Xudodan so'ralmasligi uchun videomizga bitta like bosing, kommentariy yozing, storiesingizga olib chiqing, 15-20 ta do'stlarga jo'natib qo'ying. Nimaga? Yaxshi ishga sherik bo'lganman deb Alloh taologa bemalol murojaat qila olasiz, ertaga ijtimoiy tarmoq vakili sifatida. Mana shu kuningiz uchun, mana shu daqiqangiz uchun. Bu ham ehson. Xudoning oldida ertaga shu tomondan siz qutulib qolishingiz mumkin. Yaxshi ishga sherik bo'lganman.